1336-yil 9-aprelda. 336-yil 9-aprelda tavallud topgan. 1336-yil 9-aprelda tug'ilgan. 1336-yil. 1336-yil 9-aprel. 1336-yilda 9-aprelda tug'ilgan. 1489-yil. Amir Temur 1435-yil. Amir Temur 1336-yil 9-aprelda. 1336-yil 9-aprel. 1336-yil 9-aprel. Amir Temur ibn Tarag'ay Bahodir. Amir Temur ibn Tarag'ay Bahodir. Amir Tarag'ay unda. Amir Temur. Tarag'ay Bahodir. Amir Temur Tarag'ay Bahodir. Amir Temur Temur Ko'ragoniy. Amir Temur ibn Amir Tarag'ay ibn Amir Barqul. Temuriylar. Temuriylar sulolasiga. Temuriylar sulolasiga asos solgan. Temuriylar sulolasi. Temuriylar sulolasi. Temuriylar. Temuriylar sulolasiga. Temuriylar. Temuriylar sulolasi. Temuriylar sulolasiga. Temuriylar sulolasiga. 1405-yilda. 1405. 1405-yil. 1405. 1489-yil. 1405-yilda. 1405. 1401-yil 18-fevral. 1405-yil. Bilmadim. Kim bilsin? Bilmasam. Bilmayman bunisini to'g'risi. 89 yilligi. 689. 689 yilligi. 689 yilligi. 689 yilligi.